Do'stlar, sizlar bilan bo'ladigan New Generation of Network Marketing, ya'ni tarmoqli marketingning yangi avlodi, boshqacha qilib aytganda Greenway Globalning yangi avlodi deb nomlangan proyektimizni, loyihamizni birinchi uchrashuvini, birinchi darsini boshlayapman do'stlar. Barchangizni yangi loyiha bilan network marketingni yangi avlodlari, yangi avlodi deb nomlangan loyiha bilan tabriklamoqchiman, qutlamoqchiman. Maktabimizga xush kelibsiz. Bugun New Generation of Network Marketing, yangi loyihamizni, yangi maktabimizni boshlanishida umuman siz har bitta hamkoringiz bilan bajarishingiz kerak bo'lgan ipidan ignasigacha bo'lgan sizni vazifalaringizni, ya'ni sizni qadamlaringizni men boshlayman bugun. Nimadan boshlaymiz? Mana yangi hamkor keldi, вот свежий. Bugun entuziazm bilan endi bilmayman 50 PV qilibmi yoki tam turbo pack xarid qilibmi, farqi yo'q. Вот hamkor bo'ldi, men ishlamoqchiman degan odam bilan A'dan to oxirigacha, yagacha, to uni muvaffaqiyatga olib borgungacha bo'lgan qadamlarni men sizga aytib, o'rgatib boraman. Demak, qarang, bizda hozir oldimizda yangi hamkor keldi. Ish boshladi. Demak, o'tgan uchrashuvda sizlarga aytganim kabi, yana qaytaraman, bu hamkor bilan o'tirib bir yaxshi sharoitda, bir piyola choy ustida xohlang birga ovqatlanishingiz ham mumkin. Chunki bu hamkor bo'ldi. Odatda men taqdimot o'tayotganda ovqatlanmaslikni tavsiya qilaman. Taqdimot o'tayotganda maksimum oldingizda bitta shirinlik, choy bo'lishi kerak. Undan oshiq bu xalaqit qiladi. Xullas kalom bir shunday bir obstanovka qilingki, va mana shu bu bir piyola choy ustida bo'lsa, a'lo nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Dildan suhbat qurishingiz kerak. Mana deylik, meni hozir yonimga mana misol uchun Mashhuraxon hamkor bo'lib qo'shilgan bo'lsa, men sponsor bo'ladigan bo'lsam, meni birinchi qiladigan vazifam Mashhuraxon bilan bir obstanovkani yaratish. Bu obstanovka shunday bo'lishi kerakki, imkon qadar bu ofisni doirasidan tashqarida bo'lishi kerak. Xo'sh, ko'chada bo'lsin. Va men Mashhuraxon bilan birinchi gaplashib olishim kerak bo'lgan tema, do'stlar, nima Mashhuraxonni bugun bizni jamoamizga kelib qo'shilishiga, mana shu qarorni qabul qilishiga sabab bo'ldi. Kimdir aytadi, men boy bo'lmoqchiman, lekin aniq bir sizga summa aytmaydi. Kimdir aytadi, hayotimni stilini o'zgartirmoqchiman, kimdir maqsad uchun keladi, kimdir kruiz uchun keladi. Bunga ham tayyor turing. Bu normalni. Menga shu kruiz bo'lsa bo'ldi deydi. Buni откровенно aytganda aytadi, lekin ko'pincha ha men uni xohlayman, buni xohlayman deydi. Na samom деле yaxshilab cho'qilab qalbiga kirib borsangiz, unga kruizdan boshqa narsa kerak bo'lmaydi. Mayli kruiz bo'lsa bo'lsin, mayli mashina bo'lsa bo'lsin, buni asosiy maqsadi. Lekin ana shu asosiy maqsadini topishingiz kerak. Va o'tirdingiz va u bilan ahdlashib oldingiz. Ahdlashayotganingizda meni videoyimni qo'yib bering. Ahdlashuv nimaga kerakligi va bu qanaqa, nima ekanligini tushuntirish uchun. Va u bilan albatta ahdlashing. Ahdlashganingizdan so'ng albatta uni yumaloq videosini yozib, uni ID'sini, familiyasini yozib, muvaffaqiyatli start guruhiga tashiysiz va biz buni muvaffaqiyatli start guruhidan olib New Generation guruhiga o'tkazamiz. Va u yerda u hamkorni tabriklab, komandamizga qabul qilamiz. Shu joyda siraz aytib qo'ymoqchiman, New Generation guruhi bir nechta sinflardan iborat. Ya'ni sizlar bilan hozir yig'ilayotgan guruhimiz bu New Generation o'zi. New Generation liderlari ham bo'ladi. New Generation masterlari bo'ladi. Aytgandek, orada New Generation S2lari ham bo'ladi. S1larga ochmaymiz, S2ga ochiladi. Ya'ni New Generation S2, New Generation Leader, New Generation Master va hokazo. Xullas, ahdlashuvni qildingiz. Demak, do'stlar, o'zingizga yozib oling. Sizni hamkoringiz bilan qiladigan ishingiz birinchisi shaxsiy uchrashuv. Va mana shu shaxsiy uchrashuvning ichida sizda turadi bu ikkinchisi, do'stlar, bu ahdlashuv. Ahdlashayotganingizda orada albatta sizga uni maqsadlari kerak, Ya'ni uni maqsadlarini, orzularini so'ragan holda, belgilab bilib olgan holda siz u bilan ahdlashasiz. Ahdlashdingiz. Ahdlashganingizdan so'ng endi sizni qiladigan uchinchi ishingiz, men buni o'zbekchasiga sozlash deb yozaman.
Hozir tushuntirib beraman nimaligini. Buni sozlash vazifasini bajarishingiz kerak. Nima degani sozlash? Qarang, ahdlashib oldingiz. Sozlashga do'stlar nima kiradi? Sozlashga birinchi o'rinda uni New Generation network marketing guruhiga olib kirasiz. Ya'ni New Generation Greenway Global va plus ijtimoiy tarmoqdagi yozing shunaqa deb kanallar va guruhlar. Ya'ni ijtimoiy tarmoqdagi kanallar va guruhlarga hamkoringizni telefonini qo'lingizga olgan holda uni qo'shib chiqasiz. Bu eng oson, eng juda ham sodda bo'lgan vazifa. Buni qilishingiz juda muhim. Mana shunga doir men sizga hozir uchrashuvimiz tugagandan keyin muvaffaqiyatli start guruhiga sizga men video yuboraman va videoni tagiga yozib qo'yaman. Shunday deb videoning nomi demak sozlash nomer 1. Bu videoning nomi sozlash nomer 1. Endi bir 15 minutlik, 20 minutlik video, bu telefonda olingan video screen do'stlar. Video screen qilib olingan. Mana shu video screen yordamida qo'yasizda, play qildingiz, men yoqda gapiryapman. Aytayotgan narsamni, ko'rsatayotgan narsamni pauza qilasizda, hamkoringiz telefonini olib, avvaliga o'zingiznikini. Men qanday sozlagan bo'lsam, o'zingizni telefoningizni va hamkoringizni telefonini xuddi shu tarzda sozlab olasiz. Va buni sozlab olganingizdan so'ng do'stlar, mana sozlab oldingiz, hammasi zo'r. Vso. Ana endi sozlashni endi ikkinchisi bor. Sozlash bu 1 bo'ladigan bo'lsa, давайте rim raqami bilan yozamiz. Sozlash 1 bo'ladigan bo'lsa, endi sozlash 2 bor. Sozlash 2 bu shunday yozing, Telegramda bu ham papkalar tizimini, ya'ni Telegramda papkalar tizimini sozlaysiz. Buni ham videosi bor. Qiynalmaysiz. Voy buni qanday qilaman demaysiz. Men bu yoqda sizga video screen qilib tayyorlab qo'yganman. Bu videoning nomi sozlash 2. Bor yo'g'i sozlashga taalluqli ikkitagina video bor. Bu ham 20 minutlik video. Screen video telefonda olingan. Mana shu ikkita sozlash haqidagi videoni do'stlar, mana ko'rasiz. Avvalo vazifa o'zingizni telefoningizni sozlab olasiz. Keyin o'sha hamkoringizni telefonini sozlaysiz. Mana bu hozir hammaga men berayotgan birinchi uyga vazifa. Mana shu ikkita videoni ko'rdingiz va hamkoringizni va o'zingizni telefoningizni nima qildingiz? Sozlab oldingiz. Bu siz ish boshlamaymiz. Bu sozlashga doir, bu sozlashni davomi bor hali. Bu davomi bizning keyingi darslarimizda bo'ladi. Keyingi darslarda men sizga muntazam ravishda buni qanday amalga oshirishni, bu qanday bo'lishini men sizga aytib boraman. Kelishdik? Hozir bugunoq uchrashuvimiz tugashi bilan do'stlar, darhol shu ishni qiling. Bu ishni qilmasdan boshqa ishga o'tmang. Kelishdik? Sozlab bo'lganingizdan keyin do'stlar, qisqacha bir audio qanday bu amalga oshdi, qanchalik bu sizga yengil buni uddaladingiz va bu qanaqa qulay ekanligi haqida video xabar yuborasiz. Bu uyga vazifa 2. Ya'ni nima bu? Feedback. Обязательно bu feedback kerak. Ana endi qarang. Men endi hozir yangi hamkorni olib kelib, uni ish boshlashdagi misolida tushuntiryapman-ku. Keling, shu misolda davom ettiramiz. Bo'ldi. Haligi hamkoringiz bilan o'tirdingiz, choy ichib, maslahatlashib, u bilan ozgina dardlashib, balkim u ozgina yig'lab olishi ham mumkin. Bu juda ajoyib bo'ladi agar bu narsa bo'lsa. Demak, u sizga qalban ochildi. U sizga balkim o'zini orzu maqsadlarini aytar. Bu uchun u sir edi. Ko'pchilik uchun orzu maqsadlar bu uni siri. Lekin bizning biznesimizda bu sir bo'lish kerak emas. Bu hammaga ochiq aydin ma'lum bo'lgan narsa bo'lish kerak. Shuning uchun bu sir, ozgina sirlashib oldinglar, keyin ana shu orzu maqsadiga olib borishda ahdlashib oldingiz va telefonini oldingizda
Endi telefonni sozladingiz. Mana shu ikkita video yordamida. Buni 1-2 marta qilganingizda video yordamida qilasiz. Keyin o'zi o'rganib olasiz buni qanday qilishni, bu avtomatik buni bajarasiz. Sozlab bo'lganingizdan keyin do'stlar davom ettiramiz. 4-punktga o'tamiz. 4-punkt. 4-punkt do'stlar, bu hamkoringizga bu biznesda rivojlanish, bu biznesda o'sish, bu biznesda natijaga erishish uchun bilim olib borishimiz, doimiy tarzda o'zimiz ustimizda ishlashimiz va mana bu uchrashuv treninglarni qoldirmaslik muhimlik darajasini tushuntirishimiz kerak. Bu siz обучениeni boshlamang. Va aytingki, do'stim, sen bilan doimiy tarzda ustimizda ishlaymiz. Ya'ni doimiy tarzda o'qiymiz va o'rganamiz va amalda bajaramiz. Amalda bajaramiz. Bu bizni endi shu biznesda butun umrlik bizni yo'limiz. Butun umrlik bizni vazifamiz. Har doim yangi narsani o'qiymiz, yangi narsa o'rganamiz va uni amalda qo'llab, amalda bajarib sen bilan o'saveramiz. Va bu to'xtamaydi va bu juda ham zavqli bo'ladi. Va bu bizni har kuni kechagi kundan yaxshiroq, kechagi kundan aqlli va tajribaliroq, kechagi kundan pozitivroq, kechagi kundan sog'lomroq, bilimliroq, tajribaliroq va eng keraklisi hayotimizni go'zal qiladigan yana bir narsa, boyroq bo'lamiz. Mullajiring ko'proq bo'ladi. Ko'proq daromad erishamiz. Chunki hali hech qachon biznes yoki oila insonning aqlidan deganda sira aytib ketaman, buni bilimi, uni tajribasi, uni dunyo qarashidan, aqlidan baland bo'lmagan. Tushuntiraman. Ya'ni hali hech qachon birorta bir biznes insonni aqlidan keyingi urovingga o'tmagan. Avval insonni aqli o'sadi, keyin biznes o'sadi. Avval insonni tajribasi oshadi, keyin biznes oshadi. Biling, sizni biznesingizni darajasi qanaqa? Siz topayotgan daromadingiz bugungi kunda qanaqa? Bu demak sizni aqlingiz, bu sizni tajribangizni urovini. Xafa bo'lmang. Men buni liderlarga ko'p aytaman. Bahoyingiz qanaqaligini bilmoqchimisiz? Shaxsiy kabinetingizni ochasizda, daromadingizga boqing. Bu sizni bahoyingiz. Necha raqam ko'ryapsiz? Ana shu sizni bahoyingiz. Necha xonalik raqamlar? Ana shu sizni bahoyingiz. Vobshe o'zi bormi, o'zi yo'qmi? Ana shu sizni bahoyingiz. Так что, mana shunday bu biznes o'sadi. Ya'ni agarda kimda kim bu biznesga men keldim, hozir 2-3 odam olib kelaman, keyin boyib ketaman desa, chiroyli qilib aytaman, chuchvarani xom sanabdi bu odam. Agar bu yerda hech narsa qilmasdan turib pul topaman deyotgan bo'lsa, bu odam juda katta bir zablуждениеda yuribdi. Ya'ni adashib yuribdi. O'zini bag'rini puch yong'oqqa to'ldiryapti. Это невозможно. O'sha uchun biz doimiy tarzda o'zimiz ustimizda ishlab, o'rganamiz, doimiy tarzda nima qilamiz? Bilim olib boramiz. Va mana bunga do'stlar, birinchi kundan hamkoringizni tayyorlashingiz kerak. Va vazifa sifatida, bu vazifa hozir sizga ham bo'ladi do'stlar. Shu yerda uyga vazifa berasiz. Bu sizga ham do'stlar hozir uyga vazifa. Muvaffaqiyatli startning 7 ta videosi bor. O'shani birinchisi va ikkinchi qismini ko'rishga berasiz. Mana bu hozir do'stlar bugun har biringizga uyga vazifa. Siz aytishingiz mumkin, men uchrashuvda bo'lganman. Молодец. Yana o'tiring, ko'rasiz va konspekt qilasiz. Konspekt qilish deganda men u yerdagi har bitta aytgan so'zimni yozib olish emas. Konspekt deganda ko'ra turib, pauza qilib, vaqti bilan videoni to'xtatib, nima tushundingiz shuni yozib, misollarni o'zingizga yozib olib, men qanaqadir misollar keltirishim mumkin, qanaqadir sizga bir o'xshatishlar keltirishim mumkin. Bu sizga kerak bo'ladi. Bu bilimlar
Yozib olib, yana videoni davom ettirib, yana play qilib ko'rasiz. Kelishdik do'stlar. Vaqt ketkazmaymiz. Biling, har bir kuningiz, har bir soatingiz bu sizga kelishi mumkin bo'lgan money. Bu sizni komandangizga kelib qo'shilishi mumkin bo'lgan potensial insonlar, liderlar. Bu sizni kruizingiz. Bu sizni hayotingizni va oilangizni hayotini farovonligi. Shuning uchun bu videoni даже shunaqa deyishimiz mumkin. Bu video kimga kerak? Bu video kimga bag'ishlangan? Hayotda o'z yo'lini izlaganlar va doimiy tarzda farovonlikka intilganlar uchun bu video. Ya'ni agar siz shu ikkita guruhdan, ya'ni o'zini hayotini izlayotgan yoki o'sha farovonlikka, doimiy farovonlikka intilayotgan insonlardan biri bo'lsangiz, unda xush kelibsiz. Siz bilan albatta buni birgalikda uddalaymiz. Bunga men sizga va'da berib ayta olaman. O'tgan uchrashuvda bir kichkina bir misol bilan bir mavzuni yoritgan edim. Men bugun ana shu mavzuni bu takkak yangi hamkorni kelib ish boshlashiga taalluqli bo'lganligi uchun o'sha mavzuni более подробно, ya'ni bu 5-punkt, o'sha hamkoringizga tushuntirishingiz kerak bo'lgan bu 5-punkt. Do'stlar, o'tgan safar buni men sizga buni aytib bergan bo'lsam do'stlar, endi hozir buni siz hamkoringizga buni qanday aytib berishingiz kerak? Mana shu haqda o'rganib olishingiz kerak. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, siz o'tgan safar o'zingiz uchun buni eshitgan bo'lsangiz, endi buni hamkoringizga qanday qilib tushuntirib berish uchun o'rganib, bilib olishingiz shart. Do'stlar, buni siz aynan hamkoringizga gapirishingiz kerak. Keyin gapirib bo'lganingizdan keyin mana bu videoni berasiz. Bu sizning gaplaringizni men tasdiqlagan bo'laman. Gap nima haqida ketyapti? Demak, qarang. Mana bu bizni bugungi kunimiz. Bugun siz qanaqa mavqedasiz? Bugun siz salomatlikda, oilangizda, daromadingizda, biznesdagi darajangiz qanaqa darajadasiz? Bugungi kunga bizni olib kelgan bizni hodisotlarimiz bor. Ya'ni hodisalar. Ya'ni qanaqadir mana misol uchun mana bugungi uchrashuvimizga siz qanday kelib qoldingiz? Mana bu videoni siz qanday ko'rib qoldingiz? Demak, hodisa yuz berdi. Bu hodisa qanday? Biz bu uchrashuvni rejalashtirdik va yangi maktabni ochdik. Va siz shunda o'sha joyda qatnashayotgan edingiz, o'sha hodisaning ichida. Shu hodisangiz tufayli bugungi mana bu uchrashuvga keldingiz. Bitta misol. Endi mana bu hodisotlar do'stlar o'z-o'zidan yuz bermaydi. Bu hodisalarga biz prosta tak paydo bo'lib qolmaydi. O'zidan o'zi yuz bermaydi bu hodisa. Bizni bu hodisalarga nima olib keladi? Amallarimiz olib keladi. Amallar. Ya'ni bizni amallarimiz ma'lum bir hodisalarni olib keladi. Endi amallar ham o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi-ku, to'g'rimi? Ya'ni bu amallarga biz qanday kelamiz? Biz bu amallarga bizni fikrlarimiz tufayli kelamiz. Fikrlar. Ya'ni bizda ma'lum bir fikrlar bor. Ana shu fikrlar orqali biz keldik. Eng qizig'i endi, bu fikrlarga biz qanday kelib qoldik? Bu fikr osmondan tushib o'zicha miyamizda paydo bo'lib qolgani yo'q-ku. Bu fikrlar do'stlar bizni bilimimizdan kelib chiqdi. Bilim. Savol tug'iladi endi. Okey. Bu bilimlar bizga qayerdan kelyapti? Yashang do'stlar, bu bilimlar bizga do'stlar, bizni atrofimizdan kelyapti. Biz siz bilan oilada katta bo'ldik. Bu bizni bilimimizni shakllantirdi. Maktab, qo'shnilar, qarindoshlar, dugonalar, kursdosh, kasbdoshlar, treninglarga qatnashdik. Mana bugun qatnashyapmiz. Bugun qanaqadir bilim olyapsiz. Kitoblar o'qidik, seriallar ko'rdik, filmlar ko'rdik, yangiliklar ko'rdik. Bizni o'rab turgan olam bu bizni bilimimizni hosil qiladi. O'shaning uchun juda muhimki, agar sizni hayotingiz o'zgarishini xohlasangiz, siz atrofingiz, muhitingizni avval o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni muvaffaqiyatli insonlarga, bilimli insonlarga, tajribali, pozitiv insonlarga.
Agarda kimda kim ertadan kechgacha serial yoki har kuni kechqurun serial kelib ko'radigan bo'lsa, faqat har xil g'iybatlarni, har xil bir bo'lar emas negativ xabarlarni, unga raketa uchiribdi, bu bunaqa qilibdi, bu ajrashibdi deydigan bo'lsa, faqat shu bilan g'uj bo'ladigan bo'lsa, mana uni bilimi nima bo'ladi? Endi mana bu bilim do'stlar, mana bu bizning atrof muhitimiz bizga nima olib keladi? Qiziq momentga keldik. Hozir eng qiziq joyga keldik. Bu bizni do'stlar dunyo qarashimizni hosil qiladi. Dunyo qarashimizni. O'shaning uchun ham muvaffaqiyatli insonlar orasida yurganlar muvaffaqiyatli bo'lishni va muvaffaqiyat bo'lish sirlarini, muvaffaqiyatli bo'lish yengil ekanini haqiqatan ham bunga har bitta insonda imkoniyat borligi haqida nima paydo bo'ladi? Dunyo qarash paydo bo'ladi. Agar muvaffaqiyatli insonlar emas, ertadan kechgacha mehnat qilish kerak, boylik kulfat keltiradi yoki ham boylar bu hammasi o'g'rilar, masheniklar degan okrujeniyada yuradigan bo'lsa, u odamda qanaqa fikr, qanaqa dunyo qarash paydo bo'lishi mumkin? Xuddi shu. Boshqasi bo'lmaydi. Agar deylik qo'shningiz kashandalar bilan yursa, o'g'rilar bilan yursa, bekorchilar bilan yursa, ertaga u kim bo'lishi mumkin? Aynan mana shu haqda hozir gaplashyapmiz sizlar bilan. Endi mana bu dunyo qarash, mana bu bilimlar bizda demak mana gaplashyapmiz, fikrlarni uyg'otdi va mana bu fikrlar bizda do'stlar, men buni ruschasini men aytaman, o'zbekchasida bu bir nechta tarjimasi bor. Yozib qo'ying o'zingizga, ustanovka deb. Ustanovkani hosil qiladi har birimizda. Nima degani bu ustanovka? Bu dastur. Bu miyamizda dasturni hosil qiladi. Ya'ni fikrlarimiz doimiy mana bilimlar kelyapti, dunyo qarash paydo bo'lyapti va mana bu fikrlar bizda dasturni hosil qiladi. Va mana shu dasturni tushuntirish uchun bitta misol bor. Men bu misolni juda ham yaxshi ko'raman. Kim agorodga pomidor, bodring, bu ko'chat ekib ko'rgan? Ekkanlar bormi? Yoki gul ekkanlar? Bormi? Bor, yoki paxta ekkandir, bug'doy ekkandir siz. E'tibor beringa, pomidor, bolgarskiy, bodring, qalampir misol farqi yo'q. Gulni urug'iga qarasangiz borku, hammasi deyarli nima? Bir-biriga nima o'xshaydi? O'xshasha. Ularni ajratish juda qiyin. Men mana shu urug'larni borku, insonlarga o'xshataman. Biz misol qarang, hammamizda ikkita ko'zimiz bor, bitta og'zimiz bor, bitta burnimiz, ikkita qulog'imiz bor. Bir-birimizga o'xshaymiz-ku, to'g'rimi? Mana bu urug'lar ham borku, bir-biriga o'xshaydi. Faqat rangida, shaklida ozgina nima qiladi? Farq qiladi xolos. Endi qarang, ajoyib tomoni nimada? O'sha bolgarskiyning urug'i, o'sha atirgulning urug'i, o'sha pomidor urug'ini ekkaningizda borku, har xil ko'chatlar o'sadi. Shakli har xil, hidi har xil, mevasi har xil. Ajoyib emasmi ayting? Ajoyib, lekin bir-biridan unaqa katta farq qilmaydigan narsalar edi ular. Misol, oshqovoqning urug'i sal kattaroq. Misol, tarvuzning urug'i oshqovoqnikiga o'xshaydi, lekin oshqovoq bir qanadir boshqacha ta'm, tarvuz esa ichi suv, qip-qizil, shirin. Oshqovoqniki boshqacha. Lekin bir-biriga o'xshash urug'. Bular nimalar? Alloh taolo mana shu urug'larga programma qo'yib qo'ygan. Ustanovka qo'yib qo'ygan. Ya'ni oshqovoqning urug'idan oshqovoq chiqadi va uni rangi sariq bo'ladi va uni ta'mi shunaqa bo'ladi va uni ichidagi suv shunaqa bo'ladi. Tarvuzning urug'iga esa programma qo'yib qo'ygan, bu rangi bunday bo'ladi, suvi bunday bo'ladi, ta'mi bunday bo'ladi. Ko'rinishi bunday bo'ladi. Tam yashil bo'ladi, qora bo'ladi itaqdali. Atirgulligiga boshqa, pomidorligiga boshqa va hokazo. Qarochi, tushundingiz-a? Bu programma Allohdan qo'yib qo'yilgan va bu programmani u urug' o'zi o'zgartira olmaydi. Ammo biz xuddi o'sha urug'ga o'xshagan odamlar ustanovkani, programmani har birimiz o'zimizga o'zimiz bera olamiz. Mana bu ustanovkalarni biz ilmga chanqoqmiz yoki yo'q, biz qanaqa okrujeniyada yashayapmiz yoki yo'q. Agar biz O'zbekistonda yashasak, demak biz faqat o'zbek tilini, tojik tilini, rus tilini bilishimiz
ingliz tilini yaxshi bilmasligimiz yoki rus tilini yomon bilishimiz. Agar biz siz bilan hozir Angliyaga borib yashasak, ingliz tilida yaxshiroq so'zlashishimiz, bu demak bizni nima ekanmiz? Atrof muhitimiz, bilim olayotganimiz, bizni atrofimizdagi odamlar shakllantirar ekan. Mana nima ustanovka, ya'ni bu bizdagi miyamizdagi programma. Mana shu programmalarga asoslangan holda biz avtomatik tarzda amallarni bajaramiz. Mana bu amallar bizga nima olib keladi? Odatlarni beradi. Mana bu odatlar, do'stlar, inson odat ustida yashaydi. Chunki insonning miyasi agar har bitta amalni nazorat qiladigan bo'lsa, miya charchab qolar ekan, bizda energiyamiz yetmas ekan. Shuning uchun bizda odatlar shakllanadi-da va biz odatdan hamma narsani qilamiz. Misol uchun, bitta qorong'i xonaga kirib ketyapsiz. Deylik, bu sizning spalningiz. Aytaylik, o'chirib yoqadigan, svet o'chirib yoqadigan включатель o'ng tomonda pastroqda. Ayting, siz xonaga kirganingizda o'ylaysizmi, ha, o'ng tomonda pastroqda включателем, hozir shuni bosaman, svet yonadi deysizmi? Yo'q. Avtomatik tarzda nima qilasiz? O'shani bosasiz. To'g'rimi? Yoki deylik, mashina haydashni o'rgangan odam o'rganish paytida boshida hayajonlanadi, skoroustni qidiradi va gaz bilan nuftani tormozni adashtirib qo'yadi, lekin odat yig'ib bo'lgandan keyin u avtomatik tarzda mashinani boshqaradi. Hammasi avtomatik tarzda ro'y beradi. Ya'ni bizni hayotimizni odatlar boshqaradi. Ana endi qarang. Mana bu odatlar bizni ma'lum bir hodisotlarga olib keladi va mana bu hodisotlar bizga tajribani beradi, do'stlar. Tajriba. Mana bu tajriba bizni nima qiladi? Bugungi kunimizni hosil qiladi. Bugungi kunimiz qanaqa bo'lishi mumkin? Bu ijobiy bo'lishi mumkin, ili negativ bo'lishi mumkin. Mana qarang, qanday bu hammasi shakllandi? Qadamma-qadam, o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Endi bu yerda zo'r xulosa keldik. Eng zo'r shirin joyga keldik, asal joyga keldik. Demak, agar biz bugungi kunda sog'lig'imizga doir, oilamizga, biznesga, pulimizga, mavqeyimizga doir, hurmatimizga doir nimadirni to'g'rilamoqchi bo'lsak, demak biz buni qolganlardan kutishimiz kerak emas, yoki kimdir cho'ntagimizga pul solib qo'yishini yoki o'sha master bo'lmasak, o'sha masterni taqib qo'yish uchun emas. Yoki o'sha best leadersni biz bajarmagan bo'lsak-da bo'ynimizga best leadersni taqib qo'yishini emas. Qayerga qarashimiz kerak ekan? Biz qanaqa bilim olyapmiz, a? Biz qanaqa dunyo qarashga egamiz, bizning fikrlarimiz qanaqa, bizning ustanovka qanaqa? Mana buni kuzatishimiz kerak. Biz amallarimizni, ya'ni boshqacha qilib aytganda qarang. Xato yoki noto'g'ri bo'lgan bilimlar, do'stlar, xato yoki noto'g'ri bo'lgan bilimlar nimaga olib kelar ekan bizni? Xato bo'lgan fikr va ustanovka, programmaga olib kelar ekan. Mana biz qanday qilib o'zimizni programmirovat qilib qo'yishimiz mumkin? Mana shu yerda bitta misol keltiraman. Deylik, bitta taklif qilgansiz kimnidirni biznesga va u aytayapti: "Va, men setiy marketing haqida eshitganman. Bu yerda shu mutlaqo puli yo'qlar, hech narsa qo'ldan kelmaydiganlar yoki mosheniklar yoki tam aldanganlar yuradi" deyapti sizga. Ayting, aslida bu shundaymi? Men qaysi biriga o'xshayman? Moshenikka o'xshaymanmi yoki aldanganga o'xshaymanmi yo men o'sha qo'ldan boshqa narsa kelmaydiganga qaysi biriga o'xshayman? Ayting. Inobatga oling. Men bu sohada 2,5 million dollar pul ishlaganman. Men noldan ko'tarilganman, pul tikmagan holda. Men bunga yillar davomida kelganman. Qaysi biriga o'xshashim mumkin? Kulgili emasmi, to'g'rimi? Kulgili. Ya'ni bu insonni biz urishib, sen ahmoqsan, sen unaqasan deyishimiz kerak emas. Prosta biz unga tushungan nazar bilan qarashimiz kerak. Prosta unda xato, noto'g'ri bilimlar bo'lgan, noto'g'ri unga ma'lumot kelgan. Bu va bu nima olib kelgan? Xato fikrni olib kelgan. Qisqasi mana bu yerda bunaqa bo'lishi ham mumkin. Mana biz hamkorimiz bor. Misol, uslovna говоря, mana men buni ko'p kuzatyapman oxirgi paytlar. Bir hamkor keldi, ish boshladi. Va unda fikr bor. Hozir men ko'p odam chaqirishim kerak. Meni vazifam Greenway haqida faqat gapirib berish. Bo'ldi. Una bu cheni o'tdi, na ro'yxat tuzish qilgani yo'q. Patr-putur telefon qilishni boshladi, patr-putur odam yig'ishni boshladi. Hammaga chala-chulpa qilib Greenway haqida, Mas'ud haqida gapirishni boshladi. Ayting,
Natija qanaqa bo'ladi? Bilamiz, o'zi buni sinab ko'rganmiz. Men ham sinab ko'rganman buni, kstati. Bu вообще никакой. Hech kimga buni tavsiya qilmayman. Sharmanda bo'lishdan boshqa narsa emas. O'sha uchta boyaga kategoriyadan biriga aylanib qolamiz. Endi qarang, demak, noto'g'ri bu odamda nima paydo bo'lgan? Hamkorda ma'lumot kelgan unga. Va mana bu uni noto'g'ri, uni ma'lumoti nima olib kelgan uni? Uni noto'g'ri fikrga, ya'ni xato fikrga olib keldi. Xato fikr uni xato nimaga olib keldi, do'stlar? Amalga olib keldi. Xato amal, xato bo'lgan, ya'ni salbiy bo'lgan, salbiy tajribaga olib keldi. Salbiy tajriba uni xafa qildi. Bu biznes meniki emas. Bu biznes meni qo'limdan kelmaydi. Ralala tatata и так далее. Mana nimaga atrofimizda juda ko'p muvaffaqiyatsiz insonlar. Mana nimaga atrofimizda juda ham ko'p ajrashayotganlar. Sababi mana bu bilim, mana bu первоначальный noto'g'ri, unda oilaga nisbatan xato fikr paydo bo'lgan, keyin u xato amallar qilgan. Keyin u salbiy natijaga olib keldi, shuning uchun ajrashib baxtsiz bo'lyapti. Bu hamma sohada, bu nafaqat bizning biznesimizda, bu hamma sohada, bu bizning hayotimiz. Shuning uchun ham men o'tgan uchrashuvda men buni nima deb nomladim sizlarga? Hayotni o'zgartirishning yagona yo'li. Hayotni ijobiy tomonga o'zgartirishning yagona yo'li bu. Ya'ni yo'li qanaqa ekan desa, yo'li demak, xato, noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlarni to'g'risiga o'zgartirishimiz kerak. To'g'risiga, to'g'ri, sofiga o'tkazishimiz kerak. Sof. Va buni kimdan olish mumkin? To'ka professionallardan olish mumkin. Muvaffaqiyatli insonlardan olish mumkin. Pozitiv insonlardan olish mumkin, do'stlar. To'g'rimi, yo'qmi? Ana endi to'g'ri, sof ma'lumotlar bizga nima olib keladi? To'g'ri bo'lgan amallarni olib keladi. To'g'ri amallar, xato amallar to'g'ri amalga almashdi mana endi. Mana bu to'g'ri fikr, to'g'ri ustanovka, ya'ni biz meva beradigan urug'ni programmasini o'zimizga o'rnatdik. Mana bu yerda esingizdan ustanovka bordi-ku, programma. Bizda to'g'ri, ya'ni bizda meva beradigan, hosil beradigan daraxtga aylandik, boyagi urug'ga aylandik. Programmani oldik o'zimizga. Va endi bu bizga to'g'ri bo'lgan amallarni beryapti. Ya'ni biz to'g'ri amallar qildik. Ya'ni xato amallar to'g'ri amalga almashdi. Va to'g'ri amallar bizga ijobiy bo'lgan hodisotlarga olib keladi. Ana shuning uchun ham bu odam davolli, og'zi quloqida o'ttikda tishini ko'rasiz uni. Doim xursand, u doim pozitiv. Mana nimaga? Mana nima uchun men hayotni o'zgartirishni yagona yo'li deb nimani atayman? Ajoyib misollar. Do'stlar, mana shu misollarni albatta o'zingizga konspekt qilishingiz va hamkoringizga bu haqda siz gapirib berishingiz kerak, do'stlar. Aynan siz. Keyin esa mana bu uchrashuvimizning videosini berasiz, keyin boshqatdan ko'rib oladi hamkor. Mana shu 5 ta vazifani bajardingiz va sizni haligi bir piyola choy ustida o'tirib, mana bu, esingizmi? Bir piyola choy ustida, do'stlar, mana shu haqda gaplashishingiz kerak hamkoringiz bilan. Okay? Shuning uchun sizlar bilan endilikda gaplashganimizda men sizdan so'rayman, bir piyola choy ichdinglarmi deyman. Ha, bir piyola choy ichdik. Bir piyola choy ustida gaplashib oldik deganingiz, demak mana shu mavzular haqida nima qildingiz? U bilan gaplashdingiz va unga uyga vazifalarni nima qildingiz? Berdingiz. Endi hozir uyga vazifani bajaring va muvaffaqiyatli start guruhida feedbacklaringizni, do'stlar, kutib qolaman. Bu videoni ko'rayotganlar esa siz, demak, bu videoni ko'rayotgan bo'lsak, demak siz muvaffaqiyatli start guruhida emassiz, demak siz yangi avlod guruhidasiz. Yangi avlodga kommentariyingizni yozishingiz kerak bo'ladi, albatta. Ko'rishguncha. Do'stlar, ko'rishguncha, barchangizni yaxshi ko'raman, do'stlar, lekin biling, muvaffaqiyatingizni sizdan ham ko'ra ko'proq yaxshi ko'raman. Faqat do'stlar, rahmat.